Man hozir Futloyinga, do'stlar, man qaranglar, mana bunday qilaylik. Man hozir odam o'tyapti, do'stlar, mana. Yo'ldosh Dilshod va avvalambor assalomu alaykum, do'stlar, mana. Mana, do'stlar, qaranglar. Mana, do'stlar, mana. Jonli ravishda do'stlar, mana Futloyin, do'stlar. Ko'zlaring bilan ko'ringlar, do'stlar. Coco Go Dreamy, do'stlar. Futloyin anni o'ynayapti, do'stlar. Hozir leveli 150 759 nechi mumkin, do'stlar, juda zo'r. Mana Futloyin 170 dollarga V post olgan, Trisman yangi yilniki 54 mingga olgan, 54 Robuxga Fotling maskasi 54 ga, Fotling tumori 50 50 ga, Fotling kiyimi 10 ga, Fotling yana pasti 10 ga, Robloxlar va Hello Free Freelar tekin, do'stlar, mana send deb qo'yganman, do'stlar. Bosib qo'yman, lekin bilmadim, do'stlar, men olmayapti, do'stlar. Fotling ko'rib bo'ldim va, do'stlar, men ikkinchi dunyoga yo'laganman. Mana, do'stlar, qarang. Oxirgisini bitta ko'raylik, do'stlar, bittadan. Ha, do'stlar, bo'ldi. Tushga deyapman, do'stlar, ikkinchi dunyoda hozir o'ynamayapman, chunki levelim 135, do'stlar, 140 bo'lsa, mana. Bu yerdan 140 lik odamlar ursa bo'ladi deb yozgan, do'stlar. Xayr, salomat bo'ling. Sizlardan yo'lda Dilshod. Fotlingni ko'rsatish uchun videoni yoqqanim. Xayr, salomat bo'ling.